Bugungi obzorim niyat qilganlar, basseyn qurdiraman deganlarga bir foydali maslahat. Basseyn qurdiradigan bo'lsangiz, imkon qadar ichkarida qurdiring. Inshaalloh foydalari juda ham ko'p. Men bulardan sizlarga 5 ta eng kerakli foydali jihatini ko'rsatib berishga harakat qilaman. Birinchi foydali jihati bu xijolatni oldini olgan bo'lasiz. Bitta ham xonadoningizga kelib qolsa, shunda oynani yoqasiga pardani tushirib qo'yasiz, bemalol dastingizni foydalansangiz bo'ladi. Ikkinchi foydali jihati sizda tashqaridagi basseyndan ko'ra ichkaridagi basseynni absolut qilish osonroq bo'ladi. Ya'niki tashqaridagi basseyn tashqi qarshi kuchlarga ko'p uchraydi, lekin sizda unaqa muammo bo'lmaydi. Tashqaridagi basseyndan ko'ra ichkaridagi basseynga dori vositalari kamida 50% kamroq tushadi. Uchinchi foydali jihati siz ortiqcha suvni uvoliga yo'l qo'ymaysiz. Ya'niki bitta solingan suv nasib qilsa 2-3 yil turib beradi. Agar yaxshi kontrol qilsangiz 5 yildan undan ko'paygan chidab beradi. Tashqaridagi basseyningiz sezonda bir marta alishadi. Agar sal kontrol yo'qotib qo'ysangiz, bitta sezonda 2 marta 3 marta alishga ham olib keladi. Bu уже turgan gap, ortiqcha suvni uvolgarchilikga olib kelishi mumkin. To'rtinchi asosiy jihati bu ya'niki xavfsizlik hisoblanadi. Xavotir ko'proq bo'ladi tashqarida, lekin ichkarida bu kamroq bo'ladi. Basseyndan foydalansangiz, parallelni bolalar bilan birga foydalanasiz. Mabodo bu kattalarning nazorati bo'lmay qolsa, bu xonani shundoq qulflaysiz, oynalarni yopib, eshikni qulflaysiz. Bo'ldi, sizga bu o'sha xavfsiz muhitda ta'minlab beradi. Ya'niki ortiqcha bir xavotirga o'rin qolmaydi. Va foydali 5-chi jihat, siz tashqarida basseyn qildirsangiz, siz faqat mavsumda foydalanasiz. Ya'niki 6 oy basseynda cho'milib, 6 oy sizga bu mehr talab qimmat to'g'ri bo'lib turishi mumkin. Chunki tashqarida basseynda xavotir ko'proq bo'ladi. Ustini yop, suvni to'k, suv yaxlamadimi, sistemada suv yaxlamadimi, maylilik o'tyaptimi degan xavotiringiz ko'proq bo'ladi. Ichkarida bunaqa muammo bo'lmaydi, inshaalloh. Va bu sizga eng katta o'sha 5-chi foydali jihati, siz bu basseyndan, yopiq basseyndan yil 12 oy foydalanish imkoniyatini qo'lga kirgizasiz. Imkon qadar 5 ta foydali jihatini ko'rsatib berishga harakat qildim. Va basseyn qurdiradigan tanishlaringiz bo'lsa, yuborib qo'ying, inshaalloh foydali bo'ladi. Maslahat bizdan, xulosa albatta sizlardan. Sog' bo'ling.